Nedik Show boshlandi. Va nihoyat, do'stlar, sizlar kutgan kun keldi. Ko'pchilik Nedik Show qanaqa bo'ladi, nimalar bo'ladi deb qiziqyapti. Nima bo'ladi o'ylaysiz? Bilmadim hali, manga ham aytmadingiz, manga ham bu shou hali qiziq bo'lib turibdi shouing. Mana shudan boshlab, do'stlar, aynan Nedik Show ko'pchilikni aktivini oshiradi va подписка yig'ishini ko'paytiradi, tezlashtiradi. Va soqqali, pulli bo'ladi, do'stlar, katta summa aylanadi. Xullas, do'stlar, aytib qo'ymay, qaysi viloyatdan boshlashni bilmay turibmiz, do'stlar. Bu shou 12 ta viloyatda bo'ladi. Qaysi viloyatdan birinchi boshlashimizni kommentga yozib ketinglar. Do'stlar, obuna bo'lib kuzatib turinglar. Tez kunda shouni qayerdan boshlashimizni aniqlaymiz. Yozib ketinglar, qaysi viloyatdan boshlaylik? Bilmadim buni. Juda qiziq shartda, ishoninglar. كلها تعاني كلها تعاني العاطل والمتخرج. Yozib ketinglar qaysi viloyatdan boshlashimizni. Ertadan keyin boshlanadi, do'stlar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.